Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Demak, sizni disk cho'rrasi qiziqtiradimi, bel grijasi, bo'yin grijasi? Demak, mana shu kanalda bu savollarning barchasiga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomiz esa disk cho'rrasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinovdan yangi mashqlar bo'ladi. Demak, bilasiz, men ana shu Zuhriddin Salohiddinov men bo'laman. Bugun sizlarga L5S1 sohasida qo'l keluvchi mashqlarni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Demak, L4-L5 sohamiz juda ham davolash oson soha. Turnikka osilib ham davolanib ketsa bo'ladi, inversion stollardan foydalanib ham davolanib ketsa bo'ladi. L5S1 sohamiz esa dumg'azadagi disk cho'rrasi, davolash murakkab, o'zimizni davolashimiz ham qiyinroq kechuvchi disk cho'rra hisoblanadi. Shuning uchun L5S1 ga ko'proq mashq chiqarib, urg'u berishga harakat qilyapmiz. Endi do'stlar, bugungi mashqimizga bevosita o'tishdan oldin aytib o'tishimiz kerak. Mana shu kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kirdingiz, mana shu mashqni tomosha qildingiz, demak, sizni kanalimiz qiziqtirsa obuna bo'ling. Albatta, pastdan podpiska, subscribe tugmalarini, obuna tugmalarini bosing. Hamda siz obuna bo'lganingizdan so'ng shu kanalimizdagi juda ko'p videolar, bemorlarni davolashlarimiz sizga albatta SMS tarzida kelib turadi. Yangi video qo'ydik, sizga SMS tarzida kelib turadi. Agar podpisatsiya qilib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz. Biz kanalimizni obunachilarini albatta 100 mingtaga yetkazmoqchimiz. Xudo xohlasa, sizlarning ko'magingizda mana shu sonlarni takrorlashimiz mumkin bo'ladi. Bugungi mashqimiz esa albatta L5S1 uchun o'tirib bajariluvchi mashq hisoblanadi. Bu mashqimizda dastlabki holatimiz to'g'ri o'tirib olishdan iborat bo'ladi. Qaddimizni tik tutgan holatda, dumg'aza qismimiz esa stulimizni orqa suyanchig'iga tegib turgan holatda bo'ladi. Yon tomonimizdan o'sha qaddimizni tik tutib o'tirishimizni albatta ko'rsatsak bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. O'tirish holatimda dumg'aza qismim, buksa qismim albatta stulga tegib turibdi va kurak qismim, belim tegib turibdi. Qaddimni tik ko'tarib o'tirib olganman va mashqni boshlasak bo'ladi. O'ng oyoq panja qismimizni chap oyog'imiz son qismiga ko'tarish orqali bu mashq bajariladi. Pastga bir oz o'ng qo'limiz bilan o'ng oyoq tizzamizni bosib turib, keyin esa tushirib, ikkinchi chap oyog'imizni ko'tarib, chap oyoq tizza qismimizni o'ng chap qo'limiz bilan itargan paytimizda chap oyog'imizni topiq qismini o'ng qo'limiz bilan tortib turishimiz kerak bo'ladi va qo'yib yuboramiz. Endi to'g'ri o'tirgan holatda buni sizlarga ko'rsatib berishim mumkin bo'ladi. Demak, ketdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 marotaba yetarli bo'ladi. 10 marotaba bajarish jarayonida albatta biz sal oldiroq tushib ketishimiz kuzatiladi. Shu paytda yana bemalol o'tirib olib mashqda keyingi takrorlanishlarni davom ettirishimiz kerak. Har doim aytib o'tamiz, biz tavsiyalarimizda mashqni masalan 5 marotaba, 5 marotabadan 10 marotaba 4 takrorlanish bilan jami 40 marotaba bajarishingiz kerak bir vaqtni o'zida. Ya'ni uyquga yotishdan oldin mashqlarni barchasini uyquga yotishdan oldin bajarishingiz kerak. Endi do'stlar, albatta L5S1 sohasiga mana shu mashq juda ham qo'l keladi. Har bir mashq orasida, har bir takror orasida 1 daqiqa yotib olishimiz kerak bo'ladi. Yotishni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Qarang, yotgan paytimizda, dam olganimizda yon boshlab yotishimiz yaxshi qo'l keladi. Yon boshlab, ozgina tizzalarimizni bukib, iloji bo'lsa qo'limizni yoki yostiq mana shu yerga tiqib olib yotsak qo'l keladi. Dam olganimizdan so'ng asta-sekin o'rnimizdan turib yana stulimizni egallaymiz ikkinchi takrorlanishga. Va ikkinchi takrorlanishni boshlaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Mana shu mashqimiz albatta 2 takrorlanishdan iborat bo'ldi hozir. Siz esa uy sharoitida 4 takrorlanish bajarishingiz kerak bo'ladi. Eslatib o'tishimiz mumkin bo'lgan qonun qoida shundan iboratki, albatta siz bu mashqni bajarishdan oldin qizib olishingiz kerak, ya'ni piyoda yurib qizib olishingiz kerak. Qizib olganingizdan so'ng mashqni bajaring. Siz uyingizda televizor ko'rib yotibsiz yoki YouTube ko'rib yotibsiz. Mana shu paytda meni mashqimni ko'rdingiz, izlab yotgan joyingizda stulga o'tirib shunchaki bajarib ketmang. Bu yaramaydi. Tanani qizdirib olsak, og'riqlar kamayadi. Agar tanani qizdirmasdan mashq bajarsak, battar yuklama ko'payib, belimizda og'riq kuchayib ketishi kuzatiladi va mashqdan og'rig'im kuchayib ketdi degan xayolga borib qolishingiz mumkin. Asosan uyquga yotishdan oldin mashqdan keyin o'sha tushunishingiz bo'yicha 3-4 soat yotishimiz kerak bo'ladi. Mashqni men ko'rsatganimdek bajarishga to'g'ri keladi. Albatta, mashqdan tashqari bizni davolash usullarimiz bor. Har doim aytamiz, o'zingizni professionallar qo'liga topshiring deb. Biz disk uchrasi mutaxassislarimiz albatta sizga xizmatimiz kerak bo'lsa, yotish uchun sharoitlar mavjud, yotoqxona xizmatlari, ovqatlanish xizmatlari va muolaja xizmatlarining barchasi mavjud. Demak, siz pastda qoldirgan nomerlarimizga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz va bizga tashrif buyurishingiz mumkin. Sizdagi og'riqlarni albatta qoldirib berishga harakat qilamiz. Shu o'rinda aytib qo'yishimiz mumkin, xafa bo'lmasligingiz kerak bo'ladi. 50 yoshdan yuqori bo'lgan insonlarni faqat ko'rik qilish orqali olishimiz mumkin bo'ladi. Holati yaxshi bo'lgan insonlarni ko'p holatlarda 50 dan oshgan insonlarni bo'g'imlari charchagan va ularni biz qabul qila olmasligimiz mumkin bo'ladi. Bugungi mashqimizning 3-chi takrorlanishini boshlaymiz. Men orada 1 daqiqa dam oldim. Disk uchram hozir kunda bor menda ham, lekin hozir kunda og'riq bermayotgani uchun men o'tirib dam olib oldim. Siz esa yotib dam olishingizni maslahat beraman. Demak, ketdik 3-chi takrorlanish. 1 2. Shu paytda 5 soniya ushlab tursangiz ham bo'ladi. 1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9 10 mana shunday mashqni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. 5 soniya oyog'imizni tutib turib bajarishni esa yon tarafdan sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak do'stlar, 4-chi takrorlanish mana. Hozirni o'zida mashqni tushuntirib berishga harakat qilyapman. Demak, 4 takrorlanishda amalga oshiriladi. Bu esa mana hozir amalga oshirganimizdek bo'ladi. Demak, 1. Sanaymiz. 1 2 3 4 5. 2 1 2 3 4 5. 3 1 2 3 4 5. Mana shu oldingi ketib qolgan paytimizda ortgani suyanib olib davom etamiz. 4 1 2 3 4 5. 5 1 2 3 4 5. 6 1 2 3 4 5. 7 1 2 3 4 5. 8 1 2 3 4 5. 9 1 2 3 4 5. 10 1 2 3 4 5. Mashqimiz mana shu mashqdan iborat. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan mashqimiz. Keyingi videomizda esa xuddi shu mashqni davomini sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu mashqni o'rganing, bajarishni o'rganing, to'g'ri bajarishni o'rganing. Keyingi videoda esa xuddi shuni davomini o'rganasiz hamda qo'shib bajarishingiz mumkin bo'ladi. Uy sharoitida hozir birdaniga bersak, birdaniga bajarishga harakat qilasiz va sizga bu biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Albatta, davolanishlarga tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz, navbatga yozilib tashrif buyurishingiz mumkin. Sizlarni Zuhriddin Salohiddinov klinikasida kutamiz. Sizlar bilan so'nggi daqiqalar ichida disk uchrasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Albatta, o'zingizni professionallar qo'liga topshiring. Keyingi videolarda yoki albatta mana shu dargohda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni asrang.